Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Xo'p, yana bitta yangilik chiqqan Funded Next'da. Bu уже instant varianti. Stellar Instant deydi. Bunda 5 minglik, 10 minglik, 20 minglik счёт. Ya'ni 5 mingligi narxi 195 dollar, 10 mingligi 399 dollar, 20 mingligi 780 dollar. Xo'p, bu qanaqa bo'ladi? Bunda без экзамен, imtihonsiz сразу real счёт bo'ladi, instant bo'ladi. Так, bularda kunlik просадка, общий просадка degan narsa bo'lmaydi. Bitta общий hisoblaydi, 6% bo'ladi. Hop, profit splitlari 80:20, ya'ni 80% klientga bo'ladi, 20% funded o'ziga bo'ladi. Xo'p, yana bitta narsasi bor bo'ladi. Ko'pchilik refund bormi deb so'rashdi. Bu yo'q. Bu именно bu holatda pulingizni refund qilib bermaydi sizga. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, Xudo xohlasa, Always jamoasi yaxshi narxlarda, Xudo xohlasa, olib berishga harakat qilamiz.